hayotda juda katta tushkunlikka tushgandida. Bunaqa gaplarni aktrisa tursa bunaqa gaplarni gapirmaydi. Uy yashashga joyi yo'qdi, ki manikida yashab yurdim. Latofatli va qobiliyatli aktrisa bo'lgan. Bunaqa aktrislar yana keladimi, yo'qmi? Avtomashina urdi, urib ketdi deb eshitdim. O'zimcha o'yladim, bunaqa odam bemalol o'zini joniga ham qasd qila oladi-da. Noo'rin gaplarni gapirmanglar o'tgan to'g'risida avvalom bor, oxiratda obod bo'lsin deb niyat qilinglar. O'zim chiqarib yubordim. Menga qo'ng'iroqlar qilib boshladilar. Nimaga siz uyda yashayapti? U chunki portallarga bir narsalar yozardi. Chunki hammamiz ham bu dunyodan o'tamiz. Hammamiz ham kuyib ketadigan joyimiz lahat. Bir kun o'lib ketganimizdan keyin hammamiz yer yuzida qolib ketadi bu hamma narsa. Shuning uchun yaxshi inson bo'lib bir-birlarni g'ibat qilmasdan. Avtomashina urdi, urib ketdi deb eshitdim. Lekin men o'zimcha o'yladim, bunaqa odam tushkunlikka tushgan odam u bemalol o'zini joniga ham qasd qila oladi-da. Aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolga ishlatganim 3ta. Real narsa 3ta ishlatdim. 3 oy yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shu rezultatga ega bo'ldi. 2 oyda. 2 oyda ikki tomonni ko'rsatasiz aka. 2 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga tikildilar aka. Moskva Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Studiyamizda aktrisa Feruza Sobitova. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Marhuma aktrisa bilan siz yaqin do'st bo'lgansiz. Hattoki bir uyda ham yashagansiz, to'g'rimi? Biz necha yildan beri bir-birimizni yaxshi taniymiz. U hayotda juda katta tushkunlikka tushgandida, depressiya deydi uni rus tilida. Depressiya holatiga tushganda shunda ba'zi bir ishlar bo'ldi-da hayotida. Keyin Moskvaga ketishga to'g'ri keldi. Moskvadan qaytib kelgandan keyin uy yashashga joyi yo'qdi, ki manikida yashab yurdi bir ma'lum bir muddat yashab yurgandi. O'shanda meni uyimda yashab yurganda ham juda tushkunlik holatda edi. Shunda necha bor harakat qildim uni shu holatdan chiqarishga, lekin u juda ham chuqur holatda edi. U hattoki uni ruhiyatiga ta'sir qilgandi. Har shunaqa gaplar gapiradi, men qo'rqib ketardim uning gaplaridan. Shunga bir qanaqadir uni doktorga olib borish kerak, shifokorga olib borish kerakmi deb bilmadim. Sal holati gaplar ham gapirib boshlagandi. Ruhiy sog'lig'ida. Da, ozgina o'zgarishlar. Masalan, sizga eng ta'sirlantirgan gap qaysi bo'ldi? Masalan, bir kuni ertalab uyg'onib, men deydi anaqani ko'rdim, Einsteinni ko'rdim deydi tushimda. Einstein bo'lgan matematik olim. U dedi, men uni ko'rdim dedi. U menga ko'p narsa aytdi dedi, ki men geniyman dedi. Men geniyman dedi. Bu u aytadi, anaqani bir ruhiy kasallanishni bir skriti formasi ekanda bu. Shunga ko'p gaplar gapirardi, lekin bu ruhan sal ozgina o'zgargan bo'lsa ham, lekin qalbi chiroyli edi uni. Qalban shunaqa samimiy, qalban shunaqa mehribon edi. Men bemalol o'g'limni tashlab ketardim. Voqealarning hammasi estrada xonandalarining bir bilan bog'liq deyishyapti. Ha, u narsa ham bor edi, chunki u menga bir ikki meni uyimga kelishdan oldin ancha ko'rishmagandikda, shunda u menga aytdi, og'ir kasallikka kasallik topildida uni miyasida shekilli. Shunda u qattiq siqildi. Yonidagi bir yaqin insoni o'sha hatto uni tashlab ketdi shu holda. Chunki qattiq siqilib o'sha Moskvaga chiqib ketdi. Moskvada ham dedi, yotib qoldim men dedi. Faqat doim to'shakda yotdim dedi. O'sha to'shakda bo'lganimda dedi, men she'rlar yozardim dedi. Mana hit bo'lgan qo'shiqlarni eshitsa, mana shu she'r meniki derdi. Men aytdim, sen qayerdan bilasan? Qayerdan uni isbot qilasan senikiligini? Desam, men o'zim bilaman, Alloh biladi. U meniki deb, keyin ularni administratorlarni topib, ularga qo'ng'iroq qilardida, seni qo'shig'ingni men yozganman. Bitta o'sha Manzura bilan shekilli gaplashganda esimda, u ozgina tortishib qoldi ular. U haqiqatdan o'zi yozmagan, u Bobur degan kim o'sha shoir yozgan ekan. Bu men yozdim deb, keyin bularni ushardi, so'kar, anaqa duoibat qilardi. Avtomashinadan sakrab halok bo'ldi degan xabarlarga qanchalik ishondingiz? Avtomashina urdi, urib ketdi deb eshitdim. Lekin men o'zimcha o'yladim, bunaqa odam tushkunlikka tushgan odam u bemalol o'zini joniga ham qasd qila oladi-da. Men nimagadir o'yladim, o'zini otib yubordimi deb o'yladim. Chunki mani uyimda yashaganda u aytgandi,
Ko'p suhbat qilardik. Hayotimni qaytadan boshlasam, ko'p narsani, ko'p xatolarga yo'l bermasdim, qo'ymasdim degandi. Lekin men ko'p yashamayman, Feruz derdi. Men umrim qisqa bo'ladi derdi. Unaqa demagin, nimaga sen unaqa deysan dedim. Odam umrni Alloh beradi, yaxshi niyat qilgin dedim. Yo'q, men ko'p yashamayman. Menga ham xato aytgan, sen ham avtohalokatga tushasan deb. Iltimos, bu gaplarni gapirmagin, menga yomon negativlar gapirmagin. Keyin axiri menga ham ta'sir qila boshladi. Uni negativ ta'sir. Mana kichkina bolam bor uyimda, lekin bolam bilan juda munosabati yaxshi edi. Juda ham o'sha sho'x bolani o'tkazib qo'yib, yaxshi, men bitta narsani tushundim, undan yaxshi pedagog chiqadi, yaxshi muallima chiqadi. Uyingizdan ketdimi keyin? Men o'zim chiqarib yubordim. Chunki menga qo'ng'iroqlar qilib boshladilar tepadan. Nimaga siz uyda yashayapti? Chunki portallarga bir narsalar yozardi. Ko'p siyosatga aralashdi. Undan tashqari, lekin shunaqa chiroyli she'rlar yozardi. Haqiqatan o'zi chiroyli she'rlar yozardi. Qalbi juda ham chiroyli. Ruhiy shifoxonaga murojaat qilib qandaydir yordam berish haqida o'ylab ko'rmadingizmi? U umuman bu narsani, bu haqida gapirishni istamasdi, chunki uni tan olmasdi. U bu haqda umuman u birdaniga ko'tarilib ketardi-da, ana asabiga tegib birdaniga kim izvini meni ruscha gaplashadi, meni kechir, meni kechir, sal hozir o'zimdan ketib qoldim-da, dedi. Yana o'ziga kelardi. Lekin beozor edi. O'sha sal pal o'zgarish bor edi. Vafot haqida eshitib, qanday ahvolga tushganingizni biz ko'rmadik. Syomka jarayonida edim. Kecha edi. Syomkada edim. Ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Keldi kimdir, mana bu anaqa olamdan o'tibdi dedi. Ha, joy jannatda bo'lsin dedim-da. Keyin aktrisa ekan desa, men aktrisa dedim, qaysi aktrisa ekan? Ko'rmayapman-da yaxshi. Keyin shuna yaqin olsam, voy bu Gavhar ko'r dedi, qana olamdan o'tdi deb ana qilsak, shunaqa avtohalokatga uchradi dedi. Lekin birinchi miyamga kelgan narsa avtohalokatga uchradi, mashina bosib ketdi deb eshitdik. Menga nimagadir meni ko'nglimda, qalbimda shunaqa narsa bo'ldi, po'moyim, menimcha bu dedim, o'zini tashlab yubordi dedim. Chunki ruhan kasal odam ish ham topa olmay yurgan ekan, adashmasam bu. Ha, u rahmatli juda siqildi, juda siqildi. Bilasizmi, hammamiz siqilamiz. Bu hayot shunaqa ekanda, sinovlarni ham Alloh beradi. Bu sinovlardan o'tishni ham bilish kerak. Nahotki uning yonida ana shu qiyin vaziyatda qo'llab-quvvatlovchilar, qarindoshlar, yaqinlar bo'lmagan bo'lsa. Bor, uni ular oilada bir nechta singillar, opa-singillar, onalari bor. Lekin ular bilan ham bir yaxshi bo'ladi, bir sal gapi qochardi. Onasi bilan gaplashgandi mana uyimda. Qattiq gapirdi onasiga. Juda ham qattiq. Iltimos, menga qilmang dedim. Nimalardir shunaqa qattiq gapirdim, aytdim. Sen nimaga onang dilini unaqa og'ritayapsan, unaqa gapirmagin. Ey, men asabimga tegyapti bular deb. Sal ozgina aytibman, sal narsaga asabiylashib ketadi. Bularning hammasi o'sha sevgi, muhabbatdan so'nggi ayriliq bo'lganmi? Shunaqa bo'lgan, shunaqa. O'sha yaqin insoni, yonida bo'lgan insoni. U ham show biznes vakili. Yo, show biznes emas, u boshqa olamdagi edi. Nikohli odam edi u. Orasida nikoh bordi ularni. Yashagandi er-xotinda. O'sha kasallikni eshitib, mana shu miyasidami qayerdadir o'sha saraton kasalligi deb aytildimi? Shunga o'zi aytib berganini aytaman. Keyin o'sha paytda endi odam yonidagi insonlarga dalda bo'lishni xohlaydi, kimdir ko'mak qilishni xohlaydi, u odam uni tashlab ketadi. Bu odam tashlab ketgandan keyin bu chuqur depressiyaga tushib boshlaydi. Keyin nima qilishni bilmay o'sha gapirib bergandi. Bor narsasini sotib, bilet o'sha anaqa olib, chipta olib ketdi Moskvaga. Lekin Moskvada to'shakda yotib qoldim dedi. To'g'ri ishlay olmadim. Ishladi, anaqalarda ishladi. Pitseriyada ishladi. Pitseriyada ishladi. Anaqa pitsalar bilan shunaqalar sotdim dedi. Nu oxirgi marta qachon gaplashgansiz? Oxirgi marta telefonda gaplashdim, lekin men unga chiqib ket deganimdan keyin bilasizmi, yarim soat qolmasdan 15 minutda narsalarini yig'ib vajohat bilan chiqib ketdi. Xafa bo'ldi-da. Men aytdim, iltimos Gavhar dedim. Qancha harakat qildim, lekin u rahmatli bordi ish so'rab. Milliy teatrga bordi, eshit o'shanda manikida yashab yurganda o'zbek filmga bordi. Menimcha uni ishga olishmadimi bilmadim. Men ham unga ana shunaqa qilganimdan keyin vajohat bilan xafa bo'lib mandan chiqib ketdim. Chunki meni uyimda o'tirib
judayam ko'p negativ gaplar gapirdi. Ana o'sha xushqichilar bilan har birtasiga qo'ng'iroq qilib, izohlar yozib yurgandi. Yozib yurdi. Ham yozishdan tashqari administratorlarga o'zlariga qo'ng'iroq qilib ham urishdi. Men aytdim, Gavhar dedim, mani kichkina bolam bor, mani uyimda dedim, men uyimga dam olishga kelaman. Bu yerda bunaqa negativ aura kerak emas menga dedim-da. Keyin iltimos, agar anaqa men to'g'ri tushungin, keyin menga tepadan telefon qo'ng'iroq qilishdi. Uni anu odamlar o'sha MVD, SMB xodimlari uni surishtirib boshlashdi. Nimaga, nima qilib yuribdi? Chunki juda ko'p siyosatga aralashdi-da. Men aytdim, "Sen siyosatga nima qilasan aralashib? Sen portalga yozibsan-ku?" desam, "Nimaga yo, nima yozding? Mani ishim, men bilaman. Men o'zimnikini isbotlayman. Men prezidentgacha boraman," derdi. Nimasini isbotlashga harakat qildi? Qaysi vaziyatda? U